Zamon ko'targanda urib abjag'ini chiqarib yuborardim. Qo'shniligingga qaramasdan. Ur, ur. Urchi, qara, qayerda ko'rarkansan o'zingni. Yana urushyaptimi bu qo'shnilar? Yo'qot Gulzoring, devorimni to'kib Uradi, tashlayapsan. Qo'lingdan nima ish keladi, yozasanmi? Mahallani o'rtasida ikkita qo'shni urushishlar hali. Yana nima muammo? Ya hali ham o'sha devorimi muammosida. E, nima bo'lgan o'zi o'sha devoringizga? Mana aka, qarang, har yili remont qilaman, Gulzoriga suv quyib to'ktirib yuboryapti. O'shanga Gulzoringni yo'qotgin deb talashib tortishib turgandim. Nima, devorda shuni orqasida gulzorimi? Devorimi shunday ag'ida Gulzor, shilinda suv tashlab qo'yadi, qaramaydi ham. Mana betlargacha suv bo'lib ketadi. Keyin men baqiraman, "O'chir suvingni" deb. Jonimdan to'yib ketdim, aka. Ha, qo'shningiz yaxshi chiqmayapti ekan. Mayli, insof o'ziga bersin. Lekin bitta remont orqasidan yon devor qo'shningiz bilan urushib yurasizmi? Yuring uka, man sizni bitta joyga olib borib kelaman. Uka, o'sha devoringizni mana shunaqa фасадный plitka qilib qo'ya qoling. Mana shunaqa devorga reka to'qishadida, ustiga фасадный plitkani yotqizishadi. Arasi ochiq bo'ladi, havo aylanadi. U taxtingiz chirimaydi. Keyin uni arasini утеплить qilib yuborsangiz ham zo'r bo'ladi. Bu mahsulotga 25 yil garantiya berishadi. Bu rang o'chmasligi, sifat o'zgarmasligiga. Remontdan umuman qutulasiz. Agar uyingizda marosim parosim bo'lib qolsa, bitta shlem bilan yuvib yuborsangiz, yangi deb bo'lib turaveradi, uka. Shundan qo'yib yuborsangiz yaxshi bo'ladi uning. Bu mahsulot ko'rdim, baland-baland domlarda ham shundan qilishyapti. Ha, o'sha mahsulot domlar, hovlilar, kottejlarda, hozirgi zamonaviy uylarda полный shundan qilishyapti. Заказ bermoqchi bo'lsangiz, ekran nomerlarga telefon qilaverasiz. Siz ham.